Shunaqa gaplar degan. Shunaqa gaplar. Ha, yaxshi. Bugun bormoqchimisan? Albatta boraman. Ha, borish kerak, sport tashlash kerak emas. Obbo, nima qilasan? Makulatura topshirmoqchimisan, Bobur? Undan ham yaxshi ish qildim. Bo'pti, yur. Ha, ol, hammasini ol. Hop. Nima qilasan? Shuncha makulashgan yig'ib, Aka, bilmaysiz-da, bu ishlarni nima uchun qilayotganimni. Bulardan hosil bo'lgan savobni ota-onamning ruhoniylariga bag'ishlayman. Nahotki shu bolani xayoliga kelgan narsa menikiga kelmasa. Men ota-onamga savob olib keladigan ish qildim o'z hayotimda. Ibrat olishim kerak. Mayli, Bobur. Ota-onang joylari jannatdan bo'lsin. Mayli, ketdik, yur. Rosa savob talab bo'lasan-da, Bobur, umring uzoq bo'lsin. Sizchi nima amallar qildingiz, do'stim?